Assalomu alaykum qizlar. Bugun sizlarga chuchuch obzorchik. Oynani oldini obzor qilmoqchiman. İp nimaga kerak? Qoshimni o'zim teraman, bilmaganlik uchun. Tez orada to'yi bo'lish kerak bo'lgan qizlar, sarpaga nima olaylik, nima maslahat berasizlar deb juda ham ko'p yozishibdi. Eng ko'p kerak bo'ladigan narsa bu sprey, losyon va nitslarda yoki malachko. Qo'l kremi, bu losyonlar juda ham ko'p bo'ladi. Qizlar, pomada yoki tonalkalarni unaqa ko'p olmanglar. O'zingizga tushadiganini olinglar, hech qachon eksperiment qilmanglar. Men eksperiment qilib, ozgina yuzimni buzib qo'ydim. Eng yaxshi tonalkalarni o'zingizga tanlab olinglar. Sarpo uchun eng bazaviy narsa bu tonalka bo'ladi, ya'ni ton. Hozir Forever ishlatyapman i NL o'sha ten degan tonalkasini ishlatyapman. Keyin mana shunaqa pomadalar juda ham ko'p kerak bo'ladi. I tush qizlar, vodostoyki tush olmanglar. Sababi yuvilish qiyin va make-up'ı bazıda tez yuvib tashlash kerak bo'ladi. Shuning uchun kelinim bo'lganda vaqtingizlar unaqa ko'p ham bo'lmaydi o'zingizga qarashga. Chunki uy ishlari bilan band bo'lasizlar. Oxirgi mana shu olgan tushim kabaret bu mashinada qolib ketibdi. Ahvoli shunaqa tang bo'lib qoldi. Mashinaning ichida make-up qoldirmanglar. Bu yana degan narsalarim. Xullas kelam shunaqa. Keyin kistichkalar olayotganingizda bitta firmani hozir ko'rsataman, juda ham budjetli. Mana kistichkasi. Sizlar ko'rmayotgan firmani oti mana. Shu firma shunaqa zo'r ekan, mayin kistichkalar. Oynam oldi ozgincha bardak, sababi hozir sizlarga ko'rsataman deb oldirlarlik olib qo'ydim. Tak akkuratni qilib qo'yman, lekin birdaniga bardak bo'lib ketib qoladi, chunki ko'p ishlatiladigan narsalar bab oldingi planga chiqib qoladi. Men uni hajmi katta bo'lsa, bunaqa losyonlarni juda yaxshi ko'rganim uchun keyin men sizlarga qizlar sarpaga atir otganingizda mana bunaqa katta atir olsanglar общий набор olganingizlar yaxshi, sababi bunaqa sumochkada yonida mini atir ham bo'ladi. Ko'p atirlarimni shunaqa oldim. Mana bu ham mana yonida olib yuradigan bunaqa mini anaqasi ham bor. Buni losyoni mana losyoni bo'ladi. I Dior losyoni mana. Pakovkada bo'ladi. Bular 3 в 1. Miniatür bo'ladi ichida. Qanaqa ten ishlatasiz deb so'raysizlar, mana tenimni ko'rishingiz mumkin. Sephora firmasini, mana shu tenini ishlataman. Rangini ko'rdinglar, qaysi rangi ko'p ishlatishim, mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Juda ham qanaqa ten ishlatasiz deb so'raysizlar, mana tenimni ko'rishingiz mumkin. Sephora firmasini, mana shu tenini ishlataman. Rangini ko'rdinglar, qaysi rangi ko'p ishlatishim, mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Juda ham bir yaltirlaydi va bunaqa ten ishlataman. Mana. Hammasi sal blyoskim, chunki kelinchi variant olganman. Tenlarni желательно ko'p olmanglar. Deyarli unaqa ko'p ishlatilmaydi ten. Asosan tonalka, pomada, tushni qimmat va sifatlisidan olinglar, 150 ga tushadiganini. No tenni ham pul ayamanglar. Misol uchun 50 ming, 60 mingga 3 mingdek yaxshi bitta original ten olinglar. Uni surilishi ham, turishi ham umuman boshqacha bo'ladi. 100 mingdan 10 marta tenni ham pul ayamanglar. Misol uchun 50 ming, 60 mingga 3 mingdek yaxshi bitta original ten olinglar. Uni surilishi ham, turishi ham umuman boshqacha bo'ladi. 100 mingdan 10 marta men ko'pchilik budjetli narsa ishlatgisi keladi, chunki topgan pulni kosmetikaga ishlata olmaydi hamma ham. Даже mana buni qilmayman. Lekin mana budjetli variant mana shu ten ustini ko'rib olinglar, buni firmasi qanaqa o'qiladi, men bilmayman, o'qib qo'ymayman, no juda ham yaxshi turadi, to'kilmaydi, sochilmaydi, surkalib ketmaydi. Surilgan rang surilgancha chiqadi va mana qasmaslik qo'lim. Voy. Kechira.
hazine. Kolumge sürüp kurtulma. Mana. Şunaqa bleski bor. Mana. Kamera qanchalik yetkazib beryapti bilmadim-u. Lekin shunaqa zo'r yaltiraydi. Tamam, zalatistizni surib ko'ray mana. Даже уша мамба бежевый ранг емес, матовый ранг ем зурду. Ассаму алейкум! Бошым дыровал. Яшлигим дейсім да бар. Онам ішна паромал орап оқат каларділа. И манам ішна какалама оқатты. Сидайчы! Қызла жойла оқат мана сап койдик. Енді өзімізге қарашы башлаймыз. Боя сізген еледе боян ваген едім. Qoshingizni to'q bo'yabsiz, men unaqa deyiz deb SMS yozibdi qizlajonlar. Man hech qachon qoshimni unaqa to'q rangda bo'yab yurmayman. Sizlarga hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam bu qosh bo'yaydigan gel. U gelni mana hozir artib tashlaymiz. Bu artiladi-da. Qoshingizni rangi qoladi. Xuddi как бы растушёвкага o'xshab turadi. Mana u gel. Shunaqa gaplar. Mana sochimni quritib oldim. Sochingizni nima rangga bo'yaysiz deganligi uchun bu pepelli kashtan. Kashtanni pepelliman, pepelli kashtan. Sizni? Mayga etgan shulis qaysi edi?